Hop, uzum olishimiz kerak. Bu o'rnida mana shu uzumdan yeb ko'rchi, ol. Ol. Ha, ol, ol. Yechi. Ha? Yaxshi ekanmi? Bo'ldi, olamiz uzumni. Ha, bu undan yeb, yo'q, bu o'rnida sen yeb ko'rchi mana. Ha, ye. Ye. Bu karamdan ham yechi. Yeb ko'rchi. Yaxshimi? Zo'r ekan. Toy, toy. Ha, toy. Akamiz siz ko'pgina yaxshi ko'rar ekansiz, menga hech narsa bermayapti, hamma narsani akam yeyapti. Man ishimga keragim yo'q, o'zi bilaman, ha. Yo'q, toy, unaqa emas. Akangiz bozorda narsalar yeb, qornini to'qlab olsa, uyga borib ovqat yemaydi. Mushuk расход dan qutulamiz. Biz ham shu yerda nimadir yeb olaveraylik. Yo, endi nimadir aynigan bo'lishi mumkin, o'shaning uchun birinchi mo'rida yeb ko'rsin. Galava, o'zizga tortgansiz. Dada, nima, men odam emasmanmi? Ha, mo'rida sani oshqozoning ot oshqozon, hech nima qilmaydi. Hali-ku kesak yeding-ku. Siz menga uni shokolad dedingiz-ku. Ha, endi bilish kerakmi, shokoladmi, kesakmi? Ketdik, toy. Nima qoldi, toy? Сгущённый молоко olaylik. Amaga arava kerakmi? Ya uka, arava kerakmi deb sen mo'ridan xafa qilyapsan. Mo'ridan tog'angga bir mahoratingni ko'rsatib qo'y. Arzonroq qilib beraman 50 ming. 50 ming? Mo'ridan ertadan bozorda arava tortasan. Bir reysi 50 ming ekan. Kamida bir kunda 1,5 millionta tortsang biz milliarder bo'lib ketamiz. Tushunyapsanmi? Arava berasizmi? Ha, arava pul turadi. Ha, mana beminnat qo'ling bor-ku bolam, ko'tarib tashlayverasan.